video boshlanishidan oldin Telegram kanalimga obuna qo'yishni iltimos qilaman. U yerda men sizlar bilan gaplashaman va sizlar telefon va kompyuter uchun Minecraft kechat qo'lishingizlar mumkin. Biz videoni boshladik. Back. Stop. Nega Wi-Fi chiqmay qoldi? Tushunmadim. Normalni edi ku Wi-Fi. Tak tak tak. Chota ni to. Ani borib ko'raychi. Sumlari yaxshi joyda turibdi. Mana ular ham yaxshi. Tak. Jetlarni oldiga borib ko'raychi. Aytgancha jetlarni odamlar oldiga. Tak. Qayerda ekan endi o'sha odamchalarim? Obbo. Qani ular? Uyda hammasi uxlaydi. Bancha katta uyda yo'q. Hoz ko'rasizchi. Tak tak tak. Bitta ham yo'q. Nega yo'q jetlar qani? Odamlar qani? Hech kim yo'q-ku? Deremnada odamlar vobshe yo'q-e? Au! Kim bor? Tak. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Abbosbek Akbaraliyev va sizlar Zay Akbaraliyev kanalida do'stlar. Qarochi bolalar, Wi-Fi ham ishlamay qoldi. Jetlarni oldiga borsa, hech kim yo'q. Tak, deremnani yaxshi ko'rib chiqish kerak. Opana. Oy oy. Zombi zombi zombi. Tak, ko'rdinglarmi? Hozir qon bor edi. Demak, men o'sha qonni orqasidan borishim kerak. Endi tak, YouTube'dan qidirib ko'ramiz. Jetlar yo'qolib qolsa nima? Wi-Fi ishlamayapti-ku. Hozir yana qilib ko'raman. Bolalar, men bu yoqqa kitani oldim, katani oldim. Va tatem oldim. Hozircha shitni ishlatib turaman. Oppa. Jonim kam qolsa tatemni ishlataman. Mana yomg'ir ham yog'ardi nimagadir. Endi mana shu izdo orqasidan borishimiz kerak. Agar zombilar chiqib qolsa o'lishim mumkin. Tek o ana boyagi zombi. Ma. Oppa. Bo'ldi, zombini o'ldirdik. Endi mana bu izlarni olsak, voy. Qon ekan. Bilmamiz. Mana buni orqasidan borishimiz kerak. Bolalar. Axir bu zombilar bazasi shekilli. Jetlarda zombilarim o'g'irlab ketmaganmi? Zombilarim debmi? Zombilar o'g'irlab ketmaganmi? Tak tak tak. Bitta narsa bor, bitta tekislik bor. O'sha qisqa kirib o'tamiz. Ay! Oh! Ko'rinmas devor. Tushunmadim bolalar. Hozir ko'rinmas devor chiqdi. Tak tak tak. Chotta ni to. Eshik. Qilishni olamiz va ochamiz. Tak, hozircha hech kim yo'q. Bittachi. Hech kim yo'q. Tak, mana ko'jitlar. Ay. Nega meni urasan? Tak, hamajetlarni ozod qilishim kerak. Ay. Hamajetlarni ozod qilishim kerak. Hozir men bitta joyga borib, kirkamni olib kelishim kerak. Tak, keldik. Mana kirkani oldim. Tak, jonim kam qoldi chunki ovqat yeyolay. Mana skelet menga qarab turibdi, lekin otamlar chunki bu yerda ko'rinmas, qanaqadir buzilmaydigan devor bor ekan, sakraymiz. Hop. Endi qo'limizga nomini olamiz va o'q zombilar yana joyini ochib qo'yay. Tak, bolalar zombi. Yo'q, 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 yo'q. Zombilar. Yo'qol. Ay, zombi. Ma senga. Ma. Kichiracha. Hali bor, hali ko'p. Yo'q, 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 yo'q. Mana yuborishim kerak. Mana. Qo'limda shit bor-ku.
Evet. Ne? Tek. Sütalamız. Buradan ne yaptık? Ha? Yarım tüccanım kaldı. Tek tatil nolamız. Kolumuz gibi ne? Gitti. Hemen gazet kolamız. Ana. Yine kolumuz eşit dolamız. Şimdi bunu bile unduram. Zombiler ben şu zombiler de yaptırmayayım ben de. Ma. Maya ne oluruz? Uf, oh. Hala bari gel. Ma. Maya ne sen? Ma. Ay. Ay. Ma. Ahırgısı bulsun iltimas. Urra. Ahırgısı buldu. Tak. Jitiller. Adamlar. Ben sizlerde kutlar olamam. Nege bana uğrayapsan? Çünkü benim var bir şey. Nega meni o'rayapsan sen? Men sizlarni qutqarsam, sizlar meni o'rayapsizlar. Qolganlar qani? Pastami? Davay, hozir olib tushaman sizlarni. Demak, bolalar, men hozir qaytaman. Tek odamlar, mana men sizlarni qutqarib oldim. Endi odamlar boshqa zombilarga tutilmanglar, iltimos. Men unga ketishim kerak. Ay! A! A! Tak, ben nihoyat uyimga ham kelib oldim. Hey, turinglar. Yo'qolma uyimdan. Nima qilyapsan? Yo'qol. Yarimta jonimni qoldirdi buni. Nega meni uyimda yotib olgan bilmayman. Lekin men yomon charchadim, bolalar. İnternet ertaga tuzataman. Hamay xayr. Bolalar, salomat bo'ling. Men uxlayman. Papa seni o'ldiraman, apos. O'ldiraman.